Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Demak, eng kuchli texnika va usullar o'ziga jamlagan treninglarimiz haqida tushuntiruvchi videolarni berish davom etamiz. Bugungi videomiz Alfa Transformatsiya nomli treningimizga bag'ishlangan. Videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, bu trening nima haqida bilib olasiz batafsil hamda alfa holatiga doir bo'lgan muhim bir kichik sirni, lekin muhim bo'lgan sirni bilib olasiz. Boshladik. Xo'p, alfa transformatsiya trening bu nima haqida? Qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, bu trening maqsad qo'yish va unga erish haqida. Bu oddiy ko'ringan bilan buni muhim jihatlari bor. Chunki biz hayotimizda ko'pchilik o'z hayotda ko'rgan bu narsani maqsad qo'yamiz u bir kun, ikki kun uni ustida ishlab, keyin so'nib qolamiz. Bu ko'pchilikda sodir bo'lgan ko'p barob marta qaytarilgan holat. Bunga nima sabab? Bunga sabab o'sha qo'ygan maqsadimizga nisbatan botiniy ongimizda bo'lgan cheklovchi qarashlardir. Chunki maqsad qo'yganda unga erishishga ketadigan energiyani ham kuchni ham bizga botiniy ongimiz ishlab chiqaradi. Agar unda cheklovchi qarash bo'ladigan bo'lsa, bu energiyani bermaydi. Shuningdek, botiniy ongimiz atrofdagi imkoniyatlarni payqashga ham javobgar. Agar botiniy ongimiz xohlamaydigan bo'lsa, ko'z oldimizda turgan, burnimizda turgan imkoniyatlardan foydalana olmaymiz. Bu narsani ko'pchilik mutaxassislar ham odamlar hayotda kuzatgan. Sababi o'zida nima holatganligi aniq bo'lgandan keyin, xohish bo'lgandan keyin o'sha ko'z o'ngida turgan imkoniyatlar ko'radi-da, oldin nega ko'rmagan ekanman deb hayron qoladi. Sababi oldin bu narsani xohlamagan bo'ladi, botiniy ong darajasida, aql darajasida xohlab turgan bo'ladi, lekin botiniy ong darajasida bu narsada to'siq bo'ladi. Xo'p, botiniy ong bilan ishlashning eng samarali usullardan biri bu o'sha alfa holatiga tushib ishlash ekanligi mutaxassislar tomonidan ko'p aytilgan. Shuning uchun ham bu trening nomi alfa transformatsiya, ya'ni biz maqsadimiz sari o'zimizni o'zgarish qilishimiz uchun alfa holatiga tushamiz va kerakli o'zgarishni bajaramiz. Endi boya aytganim, yuqori aytganim kichik sir haqida. Alfa holatiga tushish haqida avvallari men boshqa tasavvurga ega edim. Buni faqat yogalar qiladi yoki yillab mashq qilgan odamlargina alfa holatga tusha oladi degan bir qiyin vaziyat deb o'ylardik. Ma'lum bo'lishdi, bu juda oson ekan. Chunki bu treningni vaqtida o'sha qiziqib, kerak bo'lsa $300 sotib olganman, sababi o'zgarishni juda odam istagan, o'zida o'zgarish hosil qilishni va shu bilimni o'rganishni. Sir shundan iboratki, alfa holatga tushish juda oson narsa ekan. Buning uchun shunchaki ko'zingizni yumasiz, xotirjam bo'lib, tanangizning har bir a'zosini bo'sh tutasiz. Chuqur 3-4 marta nafas olib chiqarganingizdan keyin bir tekisda qarabsizki, siz alfa holatidasiz. Tamom, assalom. Bunda hech qanaqa sir yo'q. Ana bundan keyin siz vizualizatsiya qilasizmi, affirmatsiya bilan ishlaysizmi, maqsadingizni tasavvur qilasizmi, bunga bog'liq cheklovchi qarashlaringiz nima ekanligini aniqlashni xohlaysizmi, hammasini bajarishingiz mumkin bo'ladi. Shundan kelib chiqqan holatda, shu holatda alfa holatida qanday ishlashga doir treningda kuchli bir texnika keltirilgan meditatsiya shaklida. Bunda siz o'zingizdagi cheklovchi qarashlarni DNK darajasiga tushib, kerak bo'lsa tug'ilishingiz paytidagi, kerak bo'lsa ota-onangizdan o'tib ketgan bo'lsa o'shalarni, ota bobolaringizga o'tib ketgan bo'lsa o'shalargacha borib, demak o'zingizda cheklovchi qarashni ishlashingiz mumkin bo'ladi. Bu juda kuchli jihati. Marhamat, agar bu qiziq bo'lsa, alfa holatiga tushib, o'z maqsadingizga sari erish uchun botiniy ongingizni kerak dasturlay olishga qiziq bo'lsa, maqsadingizga erish qiziq bo'lsa, sizni alfa transformatsiya treningida kutib qolamiz. Salomat bo'ling.